Qizim, kep shu yigitni tanladingmi? Nima qilay, sevgi ekanda, oyijon. O'lsam ey. Qo'lini qara, betini qara, qop qora moy. Bir umr qora moy yuvib o'tasanmi? Uf, mayli, oyijon. Bilib qo'y, bu yigit bilan kosang oqarmaydi. To'g'ri. Voh, yana shunikimi? Yo'q, oyijon, bu BMW. Yurchi. Bobur aka. Sevgan qizim, bular kim? Oyim. Ya, oyijon, tanishganimdan xursandman. Kuyov bola, mashina o'ziznikimi? Ha, oyijon, bu meniki. To'g'risini aytsam, men oddiy yigitman. Lekin mana shunaqangi mashinalardan 3 ta 4 tasi uyimda yotibdi.